Sonomon dasturi. Barchaga tong xayrli bo'lsin. Keniyada bugun daraxt ekish kuni ekan. Assalomu alaykum. Ana shunday ezgu niyatlar bor bo'lgan qadrdonlarimiz, ezgu amallar doimiy hamrohingiz bo'lsin deya Omonomon dasturining navbatdagi sonini boshlaymiz. Umringiz davomida bir tup bo'lsa ham daraxt ko'chatini ekkanmisiz? Ha deyatgan bo'lsangiz, umr joyingizdan baraka toping deymiz. Ota-onangizga ming rahmat bo'lsin. Assalomu alaykum. Ona tabiat qo'ynida yana bir munavvar tongini ottirganlar. Kuningiz xayrli taassurotlarga boy bo'lsin deymiz. Daraxt ekish, ularni parvarish qilish dunyodagi eng ezgu amallardan biri sanaladi. To'g'ri aytasiz. Avvallari ajdodlarimizda shunday an'ana bor edi. Xonadonda chaqaloq dunyoga kelsa, unga atab bir mevali daraxt ekilardi. Ha. Va oxirgi paytlar farzand uyoqda tursin, umuman hayoti mobaynida daraxt ekishni unutib yuboradigan insonlar bor. Lekin yashil makon loyihasi sababli xalqimizda daraxt ekish an'anasi yana qaytganidan juda ham xursandmiz. Albatta Rustambek, chunki bu ezgu ishning boshida yurtboshimizning o'zlari turibdilar. Aynan daraxt ekish davlat rahbari tashabbusi bilan umummilliy harakatga aylandi. Yodingizda bo'lsa, o'tgan yili biz ham mana shunday harakatlarning birida ishtirok etgandik. Albatta, unutib bo'lar ekan. Bilan ko'chat ekkandik. Eslayman, o'shanda jamoamiz bilan mening yurtim telekanalining barcha ijodkorlari Sergeliga yo'l olgandik va u yerga o'sha ko'chatlarni ekib qaytgandik. Va yaqinda Sergeliga yo'lim tushdi. Biz ekkan nihollar ancha bo'y cho'zib qopti, bog'ga aylanibdi. Qoyil. Demak, shunday ekan, siz ham mana shunday ezgu ishlarda faol bo'lishingiz kerak. Xayrli ishlarimiz ko'p bo'lsin azizlar. Ana endi esa biz o'zimizni xayrli ishdan, bugungi xayrli ishlarimizdan gap ochsak, ya'ni mehmonlarimizdan. Ha, albatta. Bugun demak, mehmonlarimizga to'xtaladigan bo'lsam, Omonomonning mo'jazgina bog'iga ham mehmonlarimiz o'zlarini shirin tilaklarini va albatta ajoyib suhbatlarini qaysidir ma'noda ekib qo'yishadi. Xo'sh, bugun qanaqa ko'chatlar o'tkazamiz? Xo'sh, bugun betakror ijodiy guruh, karavan guruhini taklif etganman. Guruh tarkibida o'zgarishlar bo'ldi. Oh, yanami? Yo'q, o'sha o'zgarishlar. Hali ham lekin mishmishlar to'xtagani yo'q. Chunki olingan qizni biz hech qayerda ko'rmayapmiz. Yangi qo'shiqda ham yo'qmi? Yangi qo'shiqda ham yo'q. Nega? Nima maqsadda olingan? Faqat to'y xizmatlari uchun olinganmi? Albatta, barcha savollarga oydinlik kiritamiz. Bundan tashqari, karavan guruhi daraxtlarni quchoqlab o'pib yurgan emishlar. Bundan tashqari yana bir betakror ijodkorni taklif etganman. Nihollarimizdan. Oybek Ahmedov. Kaver yo'nalishida keyingi paytda ko'pgina ijrolari bilan muxlislarni ko'nglidan joy olib kelayotgan yosh ijodkorlarimizdan. Albatta, ulardan ham betakror suhbatlarni kutib qolasiz va ular Koreyaga opalarini uzatgan ekanlar. O'zlari ham shu koreyalik bir xonimni topib olgan emishlar. Qaychiquda bo'lishadimi deyman? Bilmasam, so'rab bilib olamiz. Bo'lishi mumkin, o'zlaridan oydinlik kiritamiz. Men esa san'atimizning azim chinorlaridan birlarini taklif etganman. Demak, O'zbekiston xalq artisti Naima Po'latova bugun dasturimizga keladilar. Va bilamizki, ustoz ijodkorlarimiz yaxshigina murakkab yo'llarni bosib o'tganlar. Albatta. Va bir ma'lumot eshitib qoldim, hattoki Naima opa yoshliklarida g'isht ham qo'ygan ekanlar. Eshitgandim, 11 yoshlarida 11 yoshli qizaloqni g'isht qo'yishini tasavvur qilyapsizmi? Ana shunday bolalik onlarini o'tkazishgan ular. Bundan tashqari, sahnada spektakldan so'ng turmush o'rtoqlaridan yaxshigina kaltak ham yegan ekanlar. Ha, turmushda mushti bor deyishadi-yu. O'zlaridan batafsil eshitamiz. Maylimi Umidaxon? Hammasini aytib qo'ymaylik. Ha. O'ziga xos voqeliklar, demak, bugun Omonomon dasturining davomli qismida, uning uchun esa dasturni so'ngiga qadar tomosha qiling deymiz. Demak, bugun ko'ngil kengliklaringizga, ko'ngil bog'ingizga gul chechaklar ekishga urinamiz. Ularni qabul qiling. Hozir esa baxtli qo'ng'iroq bizda. Azizlar, bizda baxtli qo'ng'iroq va omadi kulgan qadrdonlarimiz bilan bog'lanamiz. E'tiborimizni tortgan dastlabki raqam bu 6590 raqamiga egasi. Mohigul debdilar. Ular bilan bog'lanishga urinib ko'ramiz. Mohigul, ismlari juda ham chiroyli ekan. 6590 diqqat qilasiz. Assalomu alaykum. Mohigulmi bu? O'zlari yo'q edi. Siz kim? Siz kim bo'lasiz? Men o'g'li bo'laman. Aha, onajonlarga salom yo'llaydilar. Ha, Mohigul opa o'g'illarisiz demak. Keling, endi salom tabriklarni sizdan eshitamiz unda. Ismingiz nima? Ismim Abbos. Meni ko'rib turgan sinfdoshlarimga, onamga, dadamga, hammaga salom yo'llayman. Hammalari sog'-salomat bo'lsin. Raqamlarni qoldiribdilar-u, bu baxt sizga nasib etibdi. Abbos, sizni chin dildan tabriklaymiz. Omadli inson ekansiz.
omadga to'lib yashang deymiz. Hayotingiz zavqqa to'la bo'lsin. Ota-onangiz sizni rohatingizni ko'rib yursinlar. Bizdan salom deb qo'yasiz uydagilarga. Rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Mohigul opa juda ham xursand bo'ladilar. 4367 raqam egasi To'txon Hoji onam Andijondan qizlari Marg'ubaxon bo'laman debdilar. Omonamon dastur ijodkorlariga omonlik tilaymiz deyilgan juda ham samimiy istaklar qoldirilgan ekan. Assalomu alaykum. Barchangizga sog'lik omonlik tilayman debdilar. Ilhomjondan kelgan qaynoqini salomlar. Assalomu alaykum omonamon ijodkorlari. Bu jonim sizni juda ham yaxshi ko'radilar debdilar. Demak, ikkinchi baxtli qo'ng'iroq egasini aniqlash fursati yetdi. 0671 raqam egasi qo'ng'iroq qilaman. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Baxtimizga bor bo'ling, omonomon dasturi ijodkorlari debdilar. Onajonimni, mehribonimni xursand qilsangiz debdilar. Qizlari Layloxon bizga ismlarini qoldiribdilar. Onajonlarining ismlarini yozmabdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uzr bezovta qildik. Mening yurtim telekanali Omonomon dasturidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Ismim Umidaxon, yonimda Rustambek borlar. Assalomu alaykum. Baxtli qo'ng'iroq egasiga aylandingiz. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Qanday yaxshi. Rahmat. O'zingiz omonmisiz? Layloxon qoldirganlar raqamingizni, ularni onajonlarisiz, to'g'rimi? Aha. Ismingiz? Guljahon opa. Guljahon opa. Farzandlaringiz sizni juda ham yaxshi ko'rishlarini ta'kidlaganlar, ularni baxtiga sog'omon bo'ling. Siz ham yaqinlarga qaynoq salom, tabriklarni erta tongdan yo'llab qo'yish imkoniyatiga egasiz. Marhamat. Avvalambor hamma O'zbekistonimiz, butun dunyo ahlini mana shu ro'za Ramazon oylari bilan tabriklayman. Rahmat. Hammamizni farzandlarimiz sog' omon bo'lsin. Rahmat. Farzandlarning kamolini ko'rib yurish hamma mu'min musulmonlarga nasibi ro'za aylasin. Rahmat Guljahon aka. Ota-ona sizlarga ham ishlaringizga, faoliyatlaringizga rivoj tilayman. Katta rahmat. Sog' salomat bo'lsinlar, umrlari uzoq bo'lsin, yaqinlarining baxtiga hamisha sog' salomat bo'lib mana shunday yaxshi kunlarda o'ynab kulib yursinlar. Alo kayfiyatimizga sababchi bo'ldingiz. Endi esa mana shu kayfiyatni saqlab qolgan holda serial ko'rsak nima deysiz? Ayni muddao bo'ladi. O'yin ichida serialning davomini birgalikda ko'ramiz. Marhamat. Qo'limdan kelmasa kerak. Hozir biz binoning ichiga kiramiz. Biz rostdan ham quruvchi emasmiz. Quruvchisiz. Faqat bino emas. O'z hayotingizni qurasiz. Quryapsiz. Kimningdir hayotida moliyaviy jihatdan qurilish to'xtab qolgan. Kimdir xatolikka yo'l qo'ygan. Ba'zida bitta g'ishning xato qo'yilishi butun binoning qulashiga sababchi bo'ladi. Xo'p, bugungi shart haqida ma'lumot berasmi? Moliyaviy savodxonlikda tijorat banklarini o'rni muhim. Sababi juda ko'p moliyaviy munosabatlar bankda sodir bo'ladi. Ya'ni siz tijorat banklar haqida nima bilasiz? Ular odamlarni nuqul aldaydi. Asosingiz bormi? Qanaqa asos? Buni hamma biladi-yu, to'g'rimi? Axir bu nohaqlik. Kredit beramiz deb reklama qildingiz. Keldim, mingta hujjat tayyorladim. Endi esa kredit yo'qmish. Qachon bankni qora ro'yxatiga tushdim? Orqamda hech kim yo'q. Qo'lim kalta, shundaymi?
İltimos, asabiylashmang. Men sizga o'rnatilgan tartib-qoidalarni bafurja tushuntiryapman. Og'zimni yopish ko'rinmang. Odamlarni qarang, hammada muammo bor. Hamma bank eshigi tagida sarg'ayib kutishga majbur. O'zingizni oqlashga juda ham ustasiz. Tinchlikmi opa, nimadir muammo bo'ldimi? Hech qanaqa muammo yo'q. Hal qilsa bo'ladi. Xo'sh, muammo nima degan? Eshitganim yo'q. Biz doim vaziyatlar haqida gaplashamiz. Sabablar, oqibatlar esa doim ikkinchi darajada. Balki o'sha baxtsiz mijozning kredit tarixida muammo bordir. To'g'rimi, Tohir? Bo'lishi mumkin. Men bilganim, bankirlarning puli ko'p bo'ladi. Shuning uchun bank desa, ko'z oldiga faqat pul keladi. Seyf va ularni o'g'irlash keladi. O'tgan yili bitta tanishim bir voqeani aytib bergandi. Bir guruh shovozlar jamoasi bankdan kattagina pulni o'marishgan. Xo'p, bundan xabaringiz bormi? To'g'rimi? Haftaning muborak jumasi hammamizga xayrli, ezgu amallarni taqdim etsin deymiz. Va albatta mana shu lahzalarda yaqinlarga mehribonlik qilish, mehr-saxovatni ayamaslik va albatta yaxshilardan, yaqin insonlaringizdan mehr-muhabbatingizni ayamasligingizni so'rab qolamiz. Sevimli taronalarimizning o'ziga xos talqinini tinglash va suhbatdan bahramand bo'lish uchun studiyamizga kaver ustasi, ijodkor, xonanda Oybek Ahmedovni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum Oybek. Assalomu alaykum. Assalom. Dasturimizga xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Rahmat. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat. Kayfiyatlar zo'r har doimgidek. Sizlarni ham zo'r, juda ko'p ko'zni kuzataman sizlarni ham. Rahmat. Biroz uyquchansiz, sababi bormi? Kechqurun ijod qilib, bugun posolstvoga borib, Koreyaga dokument topshirishim kerak edi. O, nimaga endi? Ketyapsiz? Ha, bir oyga. Shuning uchun hozir dokument topshirdim. Avvaliga bir oyga. Keyin ish qilib, koreyalik kelin olib qolmasmikan? U sochli ham. Koreyaga qilib ketyapti. Koreyaga oldiram borib turganman. Shuning uchun yana bir borgim keldi uydagilar bilan. Endi bir oyga borib azgina. Nima bog'lab turadi? Koreyada qarindoshlar bor. Aha. Shu shularning yoniga borib. Faqat qarindoshlarmi? Ukam Koreyada. Mani opam u yoqqa turmushga chiqqan. Koreyada. Farzandlari ham bor. Instagramlarda ham agar meni taniydiganlar bo'lsa ko'rishgan. Jiyanim bilan shulalayotganmiz. Challenge'da shu san'atkorlar challenge'larda yutib olganmiz. Koreyscha o'rgandingiz, opa bahona. Ha, koreyscha shulalayam aytganman o'zim. Har xil tillarda. Eshitaylik endi bir. Joni sarang heso, sarang shijakalte. Niga olmana yepinji morji kimusibi ajik tomon nijo eyo naoji mote nisushitli narindon choyni soiso. Ehoye! Studiyamızın bugünkü mehmanı Jun Sankang. Oybek Sankang. Nimalar dediz endi ish qilib? Urushmadingizmi bizni? Ya bu so'k desa. Birinchi Koreyaga borganimda mana shular hit bo'lgan. Shunaqa havas qilganman aytish. Endi sevgi haqida. Ayriliq. Endi men o'zim ham juda yaxshi bilmayman koreyscha, no harakat qilaman. Gaplasha olaman bemalol koreyslar bilan. Bu Toshkentda ham juda ko'p tanishlarim bor koreys. Nima yangiliklar? Oxirgi paytlar nimalar kuylayapsiz? Endi hozir o'zimiz avtorskiy o'zimizga qo'shiqlar, mualliflik qo'shiqlar qilyapmiz, xudo xolisa qo'ldan kelganicha. Endi baribir asta-asta bo'ladi-yu hamma narsa. Albatta. Endi boshida ustozlarning qo'shiqlarini ruxsat olib, cover qilib aytib chiqdim. Yaxshi bo'ldi. Qaysi ijodkorlar ijodiga to'xtaldingiz? Men birinchi o'rinda Farhod Saidov Sarbong'ur ustozimizni ashular va Alisher akam Faiz. O'zi Alisher akani deb kirganman, sen ham bo'ladi mana shu ijodga. Juda yaxshi ko'raman o'zim.
o'zlariga bir paytlar ular ham jonsanga o'xshab yurgan ekanlar eshitishim. Balki qarashlar bir xil. Yana keyin yorqin ekan bu ma'rif, yorqin hoja ma'rif. Challenge'da qatnashdim, telefonni aytvordim. Men bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Mana shu ko'rinib turgan telefon ham o'sha Farhod Saidov ustozimiz challenge'lardan yutgan. Ooo, tabii. Bu ham bitta baxt deyman, aytaman, to'g'risi. Shu yo'q, harakatning natijasi bu albatta. Buni aytishimdan sabab baribir endi biz vodiyda yashaganman, televizorlarda ko'rib havas qilganmiz-da endi shu. Biz ham qachon ashulni aytarmikimiz, lekin bu juda ham katta yutuq. Albatta. Artist loyihasida chiqdim. Yo'da ham endi yaxshi o'rin egalladim. Keling endi shu yuqoridagi ta'riflarga ko'ra o'zingizga yoqqan, hali cover qilib kuylamagan, lekin bugungi kunda o'sha kuylashim kerak deb qo'ygan birorta qo'shig'ingizni oyog'ini osmondan qilib eshitib ko'raylik. O'zgarsin asliyatidan. Lola Yo'ldoshova ijrolarida shuni azgina ijro qilib bermoqchiman. Qaysi qo'shiq? Qaytmaydi degan. Oo, ajoyib tarona. Marhamat eshitamiz. Endi ko'zlaringni sog'insam ham tunlar osmonimda ko'rinmaydi. Endi o'zgan meni o'ylasa ham yurak sendan kechgan u qaytmaydi. Endi ko'zlaringni sog'insam ham tunlar osmonimda ko'rinmaydi. Endi o'zgan meni o'ylasa ham yurak sendan kechgan u qaytmaydi. Sog'insam ham tunlar osmonimda ko'rinmaydi. Endi o'zgan meni o'ylasa ham yurak senda ketgan u qaytmaydi. Albatta har bir ijodkorni ijodiy namunasi bugungi kunda ko'rkam bo'lishi uni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga bog'liq. Mablag' jihatdan, ijodiy tomondan prodyuserga baribir ehtiyoj seziladi. Albatta. Menimcha bu iste'dodingizni, bu mahoratingizni ko'rib, prodyuserlik qilish niyatida bo'lganlar chiqqan bo'lsa kerak. Chiqqan. Siz qanday javob qaytardingiz va qanday maqsaddasiz? Va nima kutyapsiz? Men endi ochig'ini aytsam, endi tanishlar ham ko'rib turibdi, endi baribir bizani kuzatadi. Birinchi o'sha 2018-yil, 2017-18-yil Koreyada ishlaganman o'zim. O'zim kuchim bilan ishlaganman. Nima ish qilgansiz? Endi Koreyaga borganlar bilishadi, u yerda ish tanlanmaydi o'zi asli. Misol uchun zavodlarda ishlaysiz, har xil ishlar qilasiz-da, chunki biz u yerga ishlagani borgan odam ish tanlab ishlamaymiz, chunki biz pul uchun ishlagani borgan bo'lganmiz. Muhimi halol mehnat. Muhimi halol mehnat, to'ppa-to'g'ri. Lekin u yerda zavodda ishladim men. Koreyasini yaxshi bilganim uchun, keyin ashulalar aytganim uchun meni koreyasini yaxshi ko'rardi. Ya'ni isham qildirmas edi, yonida shopir bo'lib yurardim. Erkatoy bo'lib yurardim. Kuniga o'sha payt yolg'on emas, 120 dollardan pul topardim. Kuniga? Har kuni ertalab 8 dan kechga 5 gacha. O'sha pulni to'plab keldim, vodiyda studiya qildik akalarim bilan, o'zim ustozlarim, gitarist bolalar bilan, muzikantlar bilan. O'shandan keyin havas qilganman ashulalar yetishi. Shunda sekin-sekin studiyada zaps qilib, orada qarshilik hozir joylar oxiratlar obod bo'lsin. Bir Mahmud degan do'stimiz ashullarini eshitib qoldim. Sho'x ashullar. O'sha men ko'changdan o'taman degan ashullarni eshitib qolganman. Chin yuradim, o'shani ijro qilib ko'rganman. Sal boshqacharoq qildim mana. Keyin shu qanaqadir hammaga yoqdi. Ashullar yaxshi ketib qoldi. Keyin gapda o'rtog'im klip olish kerak edi, endi oddiyroq qilib klip oldik. Klip ham bir haftada 2-3 million prosmotr turib ketdi. O'sha paytlar yaxshi edi, keyin hozir hammada o'zi 5-6 million bo'lib yotibdi, ko'rib turibman. U payt 2 million zo'r bo'lgan. Keyin shartnomalar qildik YouTube'da. O'zi sekin-sekin xolos ijodga kirib, hozirgi kunda juda ham ko'p ustoz akalar bilan yangi-yangi ashulalar qilib turibmiz. Endi xudo xolosi kelajakda maqsadlar. Lekin menga prodyuserlar chiqqan, o'zimiz yaqinlar. Men o'zimda yaxshi bo'lgani uchun hozir internetda oson bo'lib qoldi, shuning uchun yemoq qismog'i bor degan narsa bor. Shuning uchun men qo'rqdim. Hozircha qarz niyatingiz yo'q. Hozircha qarz niyatim yo'q. Qarzdor bo'lib qolish istamayman. Ha, qarzdor bo'lish, keyin baribir til qisilish. Endi men hozir erkin ijodkorman. Xohlasam ertaga vodiyga boraman, onamni oldilariga. Xohlasam Toshkentga, xohlasam Koreyaga. Endi ularda baribir ulamanga agar pul tikishsa, men shu to'ygacha to'yga. Endi hamma san'atkorimizni biladi hamma. Shuning uchun men shu narsadan ozgina
tortinib qo'rqdim qanaqadir. O'zingiz mana shu ijod davomida cover qilayotganingizda o'zimizning san'atkorlarimiz hech bir qarshilik qilishgan yoki e'tiroz bildirishgan paytlari bo'ldimi? Kimdan ko'proq dakki eshitdingiz? Qaytib kuylamaslikka, u ijodkorning ijodiga qaytmaslikka qaror qildingiz. Shunaqa vaziyatlar bo'ldimi? Unaqalar ko'p bo'lgan, juda ham aldashgan. Endi kimligini aytmayman, baribir. Challenge'da aldashgan, misol uchun konsertlarga biletlar yutib olardim. Biletni oldim deb bir ko'yindi men uchun. Juda ham aziz san'atkor bo'lgan. Administrator bilet berdi, videoga tushdik. Mana haqiqatda yutib oldim deb. Yutib oldim deb. Xursand bo'lib ikkita bilet berdi i ketgandan keyin men aniqsam biletni administrator bo'lmas edi saniki. Sanikini ertaga beramiz deb hali yirtib bilet berib yubordi menga xullas. Keyin ertasi kuni o'zi qisqaroqsiz. Oxirgi qatordan joy qilib bergan menga. Keyin bormadim konsertga. Men birinchi qatorligi uchun harakat qilib, men bari mehnat qildim. Nega haqqingizni talab qilmadingiz? Endi u san'atkor o'ziga Instagramdan yozdim. Chunki perepiskada bor edi, men bilan gaplashib turardi. Shunaqa bo'ldi desam, endi u o'zlari bildib qanaqa qildilar, menga aytdilar, endi u mani ishim emas, dedilar. Keyin shundan keyin tushunib oldingiz. Ha, o'zi bildim, shu o'yin. Ijodingizga barkamollik tilaymiz. Har qaysi yo'nalishda sizni ovozingiz bor, sizni ijodingiz bor, o'ziga xos va qobiliyatingiz bor, yaratgan bergan. Unga ko'z tegmasin, u orqali muxlislar qalbidan joy egallayvering. Biz o'sha kutilgan sho'x taronani eshitish istagidamiz. Rahmat. Marhamat, sizni sahnaga taklif etamiz.
Assalom. Rahmat Oybek, ajoyib tarona. Devona bo'lmang. Ijodda davom eting, yaxshi natijalarni sizga tilab qolamiz. Faqat bu oshiq go'zallar tushlaringizga kirmasdan o'z hayotingizda ham aks etsin. Chin vafodori, sadoqatlisi, chin muhabbatlisi. Ham ijodda, ham hayotda chin ma'nodagi baxtni tilab qolamiz. Sog'-salomat bo'ling. Erimiz suygan san'atkorlardan biri bo'lishingizga ishonamiz nasib etsa. Ijodingizga ko'z tegmasin. Rahmat. Biz esa aziz qadrdonlarimiz dasturimizni foydali maslahatlar sahifasi bilan davom ettiramiz. Ahamiyat berganmisiz? Odamlar uxlaganda turli holatda dam olishadi, ammo qorin bilan uxlashning salomatlik uchun bir qator zararli tomonlari bor ekan. Bugungi sahifamiz orqali shu haqida gaplashamiz. Birinchidan, muqaddas kitoblarda ham bu holatda uxlash maslahat berilmaydi. Bundan tashqari, qorin bilan uxlaganingizda umurtqa pog'onasiga yuk tushadi. Bu holatda uyqusizlik va bel og'rig'i paydo bo'ladi. Albatta, bir kechada sezilmaydi. Ta'sir uzoq vaqtdan keyin o'zini namoyon qiladi. Boshingizni shu tarzda aylantirib, qorin bilan uxlash boshni qon bilan ta'minlovchi arteriyalarga noqulaylik tug'diradi va tongni bosh og'rig'i bilan qarshilaysiz. Bundan tashqari, ateroskleroz bilan og'rigan odamlar miyaga qon oqimining kamayishi natijasida qorin bilan uxlab yotgan holda insultga duchor bo'lishadi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, insult va yurak xurujining aksariyati tunda sodir bo'lar ekan. Bundan tashqari, qorin bilan yotganda uxlash vaqtida oshqozon ko'krak qafasi siqiladi. Bu esa yurakning ishiga ta'sir o'tkazmay qo'ymaydi. Bunday holatda uxlashni bo'lajak onalarga ham maslahat bermaymiz. Homiladorlik davrida ayollar gormonal o'zgarishlar tufayli bel og'rig'iga duch kelishadi. Ushbu pozitsiyadan qochish homiladorlikning dastlabki bosqichlaridayoq amalga oshirilishi kerak, chunki qorin bo'shlig'idagi qo'shimcha og'irlik umurtqa pog'onasini zo'riqishiga olib keladi. Yon tomon bilan uxlash eng xavfsiz holat deb hisoblanadi. Tananing bu holati xurrak otish va refluks kasalligi ehtimolini kamaytiradi. Uxlayotganda qorin bilan yotib olish xavfidan qochish uchun maxsus katta yostiqdan foydalanishingizni maslahat beramiz. Buguncha bizda shular edi. Kuningiz mazmunli o'tsin. Omon bo'ling. Azizlar, eng aziz mehmonlarimizdan biri studiyamizda biz bilan suhbatdalar. Bu jarayon bizga zavq bermoqda, umid qilamizki sizga ham. Albatta. Demak, qarshi olasiz yonimizda bizni qalbimizni to'ldirgan, bizga bugun samimiy suhbatni yilingan aziz insonimiz borlar, O'zbekiston xalq artisti Naima Po'latova mehmonimiz. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush ko'rdik. Yaxshi keldingizmi? Charchamasdan, qormasdan, tolmasdan. Sizni mo'jaz studiyamizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Xalqimiz sizni juda ham yaxshi ko'rishadi. Albatta. O'ziga xos ijrolaringiz bilan qadrlashadi va ularga bu suhbat ham juda qiziq va bu kabi suhbatlar, uchrashuvlar bo'lib turishi kerak. Bugunga nasib etganidan xursandmiz. Rahmat. Naima opa, bugun Keniyada daraxt ekish kuni ekan. Hovlingizda necha tup ko'chat bor? Hovlimizda bitta tub daraxtim bor. Kichkinaginada hovlim. Qolganiga uy qurvorganmiz. U ham bo'lsa anor. Anor daraxti. Lekin tashqariga ekib qo'yganmiz. Ular hali niholcha. Yo'q, hali nihol. Archalarimiz bor. Toza havo kirib turadigan bo'ldi. Nega aynan anorni tanlagansizlar? Endi tanlamagan, u ham o'zi chiqib kelgan. Rostmi? Nahotki, kimdir anor yeganda donasi tushib qolgan demak. Donasi tushganmi? Olgan joyimizda qolib ketgan. Ularga nasib ekan. O'zingiz o'z qo'lingiz bilan birorta daraxt ko'chatini ekkanmisiz? Ha, endi Toshkentda Qazichilar mahallasida tug'ilganmiz. Ana o'tda haqiqiy daraxtlarimiz ham bor. O'zimizni qo'limiz bilan quyilgan g'ishli uylarimiz ham bor yoshligimizda. Endi bizning davrda shunaqa edi, o'zimiz mehnat qilib katta bo'lgan qizlarimiz. Shunisi bilan qadrlaydi. Albatta, mana hozir bolalik onlariga qaytdingiz, o'z-o'zidan beixtiyor. Keling, o'sha Qazichilar mahallasidagi siz changitgan ko'chalarni eslaymiz. Endi biz changitgan ko'chalar, endi davr yoshlik davrimiz. Hozir changimayapti deng. Endi hozir hammasi suv sepilgan bo'ldi. Ustidan asfaltlangan, asfalt qilingan, qo'sh-qo'sh asfaltli qilingan. Endi bizning yoshlik davri juda zo'r o'tgan. Unaqa
mamını kımıyman, mamını kılaman diyen gaplı boğmagan. Bize de upayette üçte opa ukeydik. Birimiz misal lay kılıp gış kuysek, birimiz işle pıl topkiler. Lekatta opam, ota anamızam iş kılıp daha şükür karışıp nüme kılışadı. Bir de sinim makamda işleyen hazıram indi. Yani hazır uyda oturadı. Ana o uylanı yığıştırardı. Bize opa uke bol vagamıza de işlerini. Kelişip iş kılardı. Kelişip, kelişip, gap eşitmezden. Çıralı uzumuz işlerini 11 yaşta kim gış kuyadı? Kimden kelim? Mehnatta katta bol vagamıza. Sal numara bolali ra bo'lganim uchun ben şu işlerini kılardım. Opam pul top kelardılar. Mana şu hovlida juda ham ko'p daraxtlaringiz borligini aytdingiz. Har bir inson o'zini daraxti bo'lar ekanda. Va mutaxassislar shunday bir tavsiya berishgan ekan. Inson daraxtni quchoqlasa onun ruhiyatidagi o'sha kamchiliklar, ba'zi bir dilxiraliklar go'yoki o'sha daraxtga o'tar emish, inson yengillashar ekan. O'sha daraxtdan kuch ham oladi. Va aksincha, daraxtdan energiya oladi deyshar. Sizni qanaqa daraxtingiz bor? Shunaqa kuch beradi degan. Bizani daraxtimiz katta tutimiz bor edi hovlida. Ana o'sha tutidi. Butun mahalla kirib o'sha tutimizdan baham ko'rishardi. Kesip taşalgandan keyin ham yoqish uchun ham o'tinini olib chiqib ketishgan. Oxirigacha foydasi tekkan. Biroq marta quchoqlaganmisiz? Ha, tepasida yurar. Daraxtning uchida yurardi. Qana quchoqlash, deymi? G'isht qo'ygan qiz daraxtning uchiga chiqish nima bo'ldi? G'isht qo'ygan qiz daraxtni quchoqlab o'tiradimi? Qayma opa endi mana bolalikdan sekin o'smirlikka qarab ketyapmiz. O'sha paytlar ijodkor yoshlarga sal boshqacharoq ko'z bilan qarashardi. Ayniqsa ijodkor qizlarga. To'g'ri, to'g'ri. Qanaqa tanqidlar ostida bo'lgan? San'atkorlar oilasida bo'lishingizga qaramasdan, o'sha san'at sohasida o'qishingizga qarshiliklar bo'lgan. Qarshilik bo'lmagan, qo'rqqanman o'zimga. Ha, o'zingiz. Unaqa o'zingizda bo'lgan demak. O'zim, o'zim. Voy, nima deyishar ekan deb borib kirib, pedinskga kirdim deb kelganman. Lekin institutda ko'nziga qolib ketar ekan odam. Buning qatgadir borib kelyapti deb ota-onam xavotirga tushganda saldan keyin aytganman. A nimaga bekitasan o'zimiz san'atkor o'tgan bo'lsak deb urushgan. Va intervyular ta'sirida shuni bildikki, o'sha sizni davringizdagi hamma ayol ijodkorlar pedi institutga kirgan ekan, go'yoki. Shu yo'l tutishgan ekan. Sizni ijodingiz gurkiragan paytlar, ovozingiz bilan butun sahnalarni larzaga keltirgan paytlaringizni yodga olsak, munojotlarni kuylagansiz. Biz mana shu 58-yilda domlamiz hammamiz kursimiz bilan olib kelganlar. Buning ichida Maryam Ixtiyorova, Baxtiyor Ixtiyorov, Gulsara Yoqubova, Husan Sharipov, mana men, Fayzulla Ahmedov, biz hamma kursimizni domlamiz teatrga olib kelganlar. Shu olib kelganlarning ichida meni o'zim 11 oyning ichida mana shu katta-katta ustozlarimiz o'ynagan spektakllarga kirib ketganman. Kirib o'ynab esimda bor Nurxonni keyin 63-yil ketganmiz, 64-yil Moskvada Kremlda o'ynaganman Nurxonni birinchi marta. Ungacha hammasini o'ynab bo'lganman. Qoyil, bu ham baxt, omad. Ham nima, biz endi ishga berilib, xovos bilan kirgandan keyin shu darajaga men ham yetarmikanman deb harakat qilardik-ki. Mehnat, mehnatni, mehnati. Ustozlarimiz zo'r bo'lishgan, mana xalq artisti Raza Hamrayev qo'lida tahsil olganmiz, birga ishlaganmiz teatrda. Mana E'tibor Jalilova xalq artisti ustozimlar, xalq artisti Farog'at opamlar, birlar bittalaridan ovoz yo'nalishini olsak, Farog'at opamlardan nolalarni olar edik. Haqiqiy san'at darg'alari ustozingiz, ijro me'yorlari. Lütfan ayamla mana ulamanam keyin Amin apamla Tursunxon apa Jaffar hammalarimdan bitta xonada kiyinib katta bo'lganman men. Shun ma'noda baxtli ijodkorsiz. O'sha mana boya munojat deb aytdingiz. Munojatni katta-katta san'atkorlar, misol Barno Isoqova ijro etganlar, ulardan ham eshitganmiz. Keyin Berta Davidova ijro etganlar. Keyin bizada Farhod Shirinda qo'yiladigan bo'ldi boshida. Qo'yishdi. Etdim o'shalardan borib duoni olib, o'rganib, unda azgina qo'yildi, keyin nima qilib ketildi. Keyin Jonim Fidoni Baxtiyor Ixtiyorov teatrda qo'yganda, uni urush davrini qo'yib, xuddi
turmuş ortağı satılıp ketti deb o'yladi o'zicha. Bu kutib turib, chal nima qo'lda vintovka bilan turib munojatda etilganda o'sha 74-yil edi. Shu chiroyli tasmalarga keyin yozilib qolingan. O'sha tasmalar bizda bormaydi, opa. Tomoshabinlarga ham bir eslataylik o'sha davrlarni. Sizning ijroingizdagi ijod namunalari. Baland pardalarda kuylangan ijodiy namunalar. Şundan ham siz kuylagan pardalarni, o'sha avch nuqtalarini bugun uncha buncha san'atkorlar menimcha uddasidan chiqa olmasa kerak. Endi o'sha g'ayratga bog'liq bo'lsa kerak-da hammasi. Ancha yoshimgacha yosh qizlarni o'ynab yurdik-da, kelishmagan yoshlarda. Yo, keyin Mehrixon Bekjonova keldi, ketidan Zulayho keldi-da, shunda topshirdim keyin. Lekin ular ham har qalay o'sha pardalarni olishgan. Ham o'z ishining ustasi, ham inson sifatida ham o'ziga xos fe'l-atvor sohibi bo'lgan Surat Bulatov bilan juda ham chiroyli hayot kechirdingiz. Va siz ham o'ziga yarasha qat'iyatli insonsiz. O'ziga xos murosalar qanday kechgan, aytmoqchi? Biz hech qachon uyda rol yotlamaganmiz. Chunki 5ta bola, ularni har birining roli bor. O'zini nimasi bor. Lekin Suratga rahmatli sal bo'shroq edilar, lekin men bolalarga qattiq turardim. Ashu teatrga kelib, raspevka deyishardi. Ovozni sozlab, keyin chiqishardi. Men shu tepadan shu 5-chi etaj turardik. Tepadan turib, "Kamol, Jamol" deb bolalarni chaqirsam, "Bo'l, bo'l, raspevka ham bo'ldi" derdi. Shu bilan ishga borib, tez-tez choshlarni o'rib sahnaga chiqib ketardik. Raspevkani uyda qilib, keyin ketardim. Hammasini uyga jamlab, opalariga topshirib, keyin nima qilardik. Lekin sal qattiq qo'l edim, lekin nevaralarga ham sal qattiq qo'lroq. Va kerak ham bu. Ota tarbiyada kerak. Endi kimdir qattiq o'tirishi kerak-ku baribir. Mana shu turmush o'rtog'ingiz bilan o'tgan umr yo'llarini eslab, Surat akani qaysi gaplarni ko'p sog'inasiz? Har qalay 74 yoshga hali to'lmagan edilar, yosh o'tib ketdilar. Endi oxiratlari uchun nima va rahmat qilsin. Ichlari pok, juda ajoyib inson edilar. Endi san'at sohasida ham o'zlariga yarasha zo'r aktyor edilar, lekin bunaqa qo'shiqchi hali kelmadi, ovoz ham zo'r edi. Mana endi ko'plar biladi, eshitishgan. Albatta. Mana tabassumda, tabassumdan gapiramiz, o'zida shunaqa ovozlari nima edi, bizda Farog'at opamda rahmatli Surat bu Levitandr dedilar. Men liniya Levitandr deb aytdim. Ush paytda urushchi tugadisini obyekt qilgan, e'lon qilgan. İnsan uşağına Levitandr şunu yapar ekanlar. Biz endi uruş davrida endi tug'ilgan bo'lsak ham eshitmagan ekanman de. Şuna kadar diledi, şuna kadar çıraylı ova sahibi yediler de Surat aka. İnsan sıfatı qaysi xatlarni qadrlaysiz? İnsan sıfatı da ko'nglari açık, bir insanga azar bergen insan emaslar. Sizni ayar mıdılar? Endi, madde endi ayol kishini kim ayagan? Hech kim ayamaydi. Go'sht qo'ygan qizni ya? Yo, ayol kishini qaysi ma'noda? Endi ayol kishi o'zi bilib-bilib o'zini ishini qiladi. Bilib-bilib yeriga qaraydi, bolalariga qaraydi. Endi to'g'ri gapdi. To'g'ri gapni aytdingiz, unaqa to'ppa-to'g'ri. Nima u men nima yo'sa unaqa narsa bo'lmagan bizda. Qaysi erkak ayayapti bugun ayolini? Ayting menga shuni. O'shaning uchun unaqa bizda unaqa voy sen unaqa bo'lmagan. Urushadigan paytda urushgan, so'kkan. Semen zavodiga ham ayollar, zavodiga ham ayollar. Lekin Semenni taqqatni yig'lami kuli innami ketdilar. Sir boy berilmas. Sabrdada o'sha. Erni obrigini hayotda chatirda to'kkan emas. Ana, innami kuli. Ana onalarimizni baxtli turmushini siri ana shunda. Shunaqa, mana shu yoshgacha yurib, mana Xudoga shukr, kam bo'lmay yuribmiz. Teatrda ham o'zimizga yarasha obro' e'tiborga.
oilasidan baxt topgan, oilasiga, o'sha ahli oilasiga chin ma'noda mehr ko'rsatgan, sadoqat ko'rsatgan insonlar har qaysi makonda, har qaysi zamonda, har qaysi ijodda urug'lanadi. Naima opa, juda ham xursand bo'ldik. Sizning suhbatingiz nafaqat bizga ma'lumot, balki bir tarbiya. Umringiz uzoq bo'lsin, yuzlardan oshib yuring. O'zbek xalqi siz kabi san'at darg'alari borligidan xursand bo'ladi. Muxlislarga ham katta rahmat. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Teatrlarga kelinglar. Rahmat. Bu so'zlardan esa umid qilamizki, muxlislarimiz ham xursand. Yana bir bor xush kelibsiz va biz aziz qadrdonlar ayni fursat dasturimizni muvaffaqiyat sari sahifasi bilan davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Turmush o'rtog'ingiz bilan chiroyli munosabatlar qurish juda ham go'zal oiladagi muhit bo'lishiga olib keladi. Bunday munosabatlar bor joyda farzandlar albatta to'g'ri tarbiya oladi. Umuman inson dam olishi va o'z kuchlarini tiklashi oson bo'ladi. Buning uchun maxsus qiyin mashqlardan ko'ra oddiy qadamlardan boshlagan osonroq. Sizlarga hozir bir oddiy mashq beraman, uni bajarib ko'ring, natijasini esa albatta ko'rasiz. Bu mashqimiz tamojni deb aytiladi, ya'ni bojxona. Uyingiz ostonasini bojxona deb tasavvur qiling va u yerdan hech kim sizni shirin 5ta so'zingizsiz chiqib ketmasin va kelayotgan inson ham 5ta shirin so'zingizsiz uyga kirmasin. Buni eng avvalo turmush o'rtog'ingizdan boshlang. Tetib ketayotganda 5ta shirin maqtovli so'z aytib kuzatasiz va kelayotganda bojxonada kutib olasiz va shirin maqtovli so'zlar bilan kirgizasiz. Bu mashqa tabassumingizni, ko'zlaringizni chaqnashini, yumshoq ohangni, chiroyli tashqi ko'rinishni qo'shsa, mashq yanada kuchliroq bo'ladi. Bajarib ko'ring. Bojxona mashqini bajarsangiz, ishontirib aytaman, turmush o'rtog'ingiz yaxshi kayfiyatda ketib, yaxshi kayfiyatda kelishni boshlaydi. Misol uchun kuzatayotganda yaxshi borib keling, kuningiz xayrli bo'lsin, o'zingizni ehtiyot qiling, men sizni kun davomida o'ylayman, tezroq qaytib keling kabi so'zlar. Kutib olganda esa charchab qolmadingizmi? Arslonim, polvonim, boringizga shukur. Bu so'zlarni har bir ayol qalbidan chiqarib o'zi tanlagani muhimroq. Azizlar, dasturimiz avo kayfiyatda davom etadi. Studiyamizga esa navbatdagi faol ijodkorlarni taklif etish arafasidamiz. Albatta, dasturimizning navbatdagi mehmoni zamonaviy estrada ijodkorlari Karavan guruhini taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlarga charchamadik. Rahmat. Dasturimizni xush ko'rdik. Rahmat. Yaxshimisizlar? Rahmat, rahmat. Uncha buncha qizlar, ba'zan ayollar xijolat tortib qoladi oldingizda. Nima masalada? Kiyinish uslublariga nihoyatda ham yoqishadi. Oyoq kiyimlar, pidjaklarga mos, xullas, hammasi bir-biriga xos mos. Va azaldan shunday bo'lgan-a, Roshan aka? Endi harakat qilamiz, endi bu nima desa bo'ladi? Bu hamma narsa o'zining qonun qoidasi bor degandek. Kelinoyim ko'maklashadilarmi yoki o'zingiz? Yo, albatta kelinoyingiz bor. Men nima? Kelinoyingiz taxt qilib beradilar. Bizning vazifamiz kiyib berish. Ha, bizni kiyib beradi. Va to'lash. Ha, kiyib beradi shunda. Sizni turmush o'rtog'ingizga lekin tog'dek sabr kerak. Nimaga? Men mushohidangizni mana shunaqa shunchalik shunaqa ko'rinaman men. Jahldorsiz-ku? Yo'q. Men jahldor ko'ringanim bilan naburut anaqani yaxshi ko'raman, masalan, do'stlar bilan o'tirish, xushchaqchaqli, kayfiyat. Mana bir shiorim bor. Bizga olam tinch bo'lib, do'stlar salomat bo'lsa bas. Bo'lsa bas. Va bugun Keniyadagi voqeaga biz e'tibor qaratdik. Keniyada bugun ko'chat ekish kuni ekan. Qachondir daraxt ekkanmisiz va oxirgi marta ekkaningizni eslay olasizmi? Oxirgi marta men xo'jaligi vazirligi bilan
Qaysi xo'jaligi vazirligi bilan? O'rmon xo'jaligi. O'rmon xo'jaligi albatta. Bolalarim bilan bordik. Yashil makon. Yashil makon, yashil makon. Demak, 1 yil bo'ldi unga alishar aka. Da, 1 yil bo'ldi. Bu yil ham bahor keldi, lekin ko'cha tekilmadimi? Endi shaxsan menga olib keladigan bo'lsak. Aha. Mani bir 22 sotuvlik dala hovlim bor. Oo. Bu yerda 48 ta majvenniy archasi bor. Yana bitta oo. 13 ta Kreml yashil yeli bor. Oo. 3 ta Qrim sasnasi bor va 10 tup olma, 2 tup shpanka degan olcha. Aha. Keyin anu buchi serca deydi-ku nima? Shunaqa gilosdan 2 tup. Keyin nok, ikki tup nok bor dushi. Qaysi daraxtimda nima aybi borligicha bilaman hammasini. Aybi ham bormi ularning? Ayb albatta, unga kasal tushadi, u ham jonli anaqa-da. Uni kasal tushadi, uni quriti bo'ladi. Unga vaqtida dorisini berish kerak, uni vitaminlari bor. Unga mana bolangizni qanaqa o'stirsangiz, unga ham xuddi shunaqa e'tibor berishingiz kerak. Keyin uni shunaqaki odamni sezadi. Har bir o'simlik odamni sezadi. Masalan, bitta odam e'tibor qilayotgan bo'lsa, o'sha odam agar kemay qolsa, o'sha holati pasayadi. Pasayadi. Agar o'sha odam har doim qaraydigan odam kelib, unga suv bir marta sug'orsangiz, ertasi kuni o'sha o'zgarganini sezasiz. Daraxt quchoqlaganmisiz siz? Albatta. Men borsam nafaqat quchoqlayman, balki quchoqlab tegida mana shu aytaman, dala hovlida bor edi, tegida yotib gaplashib, ijod keladi o'tdan. Yo'q, Ravshan aka, ishonasizmi? Nafaqat quchoqlaganmandan keyin davomini men uni o'pganman degan. Javobni kutayotgandim. Nafaqatni shunaqa ishlatdingizlar Ravshan aka? O'sha nafaqat quchoqlab, balki tegida ham yotamiz maza qilib. Ravshan aka? Albatta, o'pganman. Qaysi daraxt o'pgansiz? Endi anaqa bo'lib turadi-yu. Kechalarida u bilmaydi-da, qaysini qarab to'rta nimaligini bilmay qoladi. Shu payt u qor bo'ladi. Har xil. Ko'pchilik yurtdoshlarimizni qiziqtirayotgan savol guruh tarkibining o'zgarishi. Vaholanki, Karina ketganligi to'g'risida ancha muxlislarimiz xabardor. Bu ommaga ham aytilgan, lekin yangi guruh vakilini ko'rmayapmiz. Hamma uchrashuvlarda, professional ijodingizda ham ikkalangiz ko'rinyapsiz. Yangi ijodkorni negadir tanishtirishni istamayapsizmi yoki u bilan sindirmayapsizlarmi? Oldin ham shunaqa bo'lardi. Erkak kishi aytadigan qo'shuvlarni ham iloji boricha shu randalar to'g'rilab, shu Karina ham qo'shilish kerak bo'lardi. Endi bu qay darajada yoqardi, qay darajada yoqmasdi o'zimizga. Endi qilish kerak, endi qilish kerak edi. Endi shundan voz kechdikki, degan chunki har bir narsa o'sha qilingan narsa, o'sha boshidan o'sha yaralayotganda o'sha qanaqa bo'lish kerak bo'lsa, shunaqaligicha bo'lish shart ekanda, uni o'zgartirib bo'lmas ekan. Men siz uni bir masalan bir non yopayotgan odam nonni xamirini ichiga tuz solish kerak, uni hammamiz bilamiz, to'g'rimi? Uni ichiga shakar solib bo'lmas ekanda. Shakar solsangiz non bo'lmaydi, u bo'lishga bo'ladi yo pechenye bo'ladi u. Masalan, shuning uchun shunga o'xshagan narsa, masalan, bir qo'shuv yaralayotganda shu qanaqa bo'lish kerak? U yaralayotgan jarayonida o'zi bilinadiki, u mana ijodkorlar hamma biladi, u bitta qo'shuv yaralayotganda uni klipi ham yaralib bo'ladi o'sha jarayonda. U ko'rinishi hammasi tayyor xullas. Asos uni o'sha hayotda. Biz demak, orada bulochka va pechenye ham yegan ekanmizda. Boshqa iloji yo'q edi, nima qilsak. Biz bir narsaga e'tibor qaratdik-da, 2023-yil negadir boshqacharoq. Endi guruhlar tarkibiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Karavandan Karina, Farhod Shirindan Shirin, Marokandan Asal. Eshitdimmi? Biz nima bo'lyapti? Karina barakasi berdi-da. Barakalar boshqa yerdan? Yo, men nimaga unaqa deb o'ylayman? Aha. Karina boshladi. Ayol kishilar mana sekin-sekin vaqti keladi, turmushga. O'zi bir paytda kelar ekan-da. Oila degandek, baribir oila birinchi o'rinda turadi hammada. Ayol kishi bilan ishlash qiyinmi guruhda? Qiyin. Ikkitmaymiz, qiyin. Albatta. Sababi ayniqsa oila. Birinchisi mana masalan, fe'lidan tashqari bo'lgan holatda birinchi qiyin joyi
oddiy misol mana mana efirga syomka jarayonlari yoki masalan bir konsert jarayonlariga boradigan bo'lsangiz kech qolishi aniq. Nega aniq? U xohlagan holda kech qolmasligi mumkin. Nega siz ayol erkak kishiga nisbatan ayol kishini yig'ishtirishi, pardoz, turdoz va uni choch-poch u bular bilan. Lekin soch sizlarda ham undan kam emas edi. Yo, endi babram bizni pomada nimalar surmaymiz-ku. Misol uchun, shunaqa narsalar ayol kishini vaqtini ko'p o'g'irlab qo'yadi. A Karina bilan munosabatlar saqlanib qoldimi? Salomalik qilyapsizmi? Albatta. Karina bilan mana qarang, ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydiki, nimaga? Bular to'chni nimadandir urushgan, nimadandir bo'lisha olmagan. Nimadir talashgan. Bo'ldi, bular yuz ko'rmas. Yo'q, nega? Men bizni Alisher mana biladi, guruhimizda ko'p sozandalar keladi, ketadi. Va o'sha sozandalar bilan aloqamizni mustahkam ushlab qolamiz. Bu tirichilik, bu rizq. Demak, rizq bu yerda bo'lmasa, u boshqa joyda bo'lsa, rizq o'sha yerga borib topadi. Bizi, masalan, bu degani bu o'sha odam biz bilan ishlamayapti, u odam bilan adovat saqlashimiz kerak emas, bu noto'g'ri narsa. Karina. Karina bilan mana shunaqa bo'ldiki, boshida yakkaxon, men o'zim ham ijod qilaman, bu deganda biz aytdikki, mayli, davay. Faqat bitta sharti bizani ijodga mishat qilmasin. Asosiy ijod qiladigan joyimizga mishat qilmasa bo'ldi, xalaqit qilmasa bo'ldi dedik. Xo'p bo'ldi, shu bilan biz o'zimiz qo'shiq tanlab berganmiz. O'zi yozish jarayonida tepasida turib, bunitini bunaqa et, mamtini bunaqa et deb o'zimiz boshida yordamlashdik, qildik. Keyin bu rivojlandi. Keyin Rossiyada Goals degan ko'rsatuv bor, ko'pchilik biladi. Shu Goals degan ko'rsatuvga bordi, birinchi bosqichdan o'tdi. İkinci bosqichga keldi. İkinci bosqichga kelganda men bizga savol berdikki, mana ikkinchi bosqichga ketyapsan. Endi bu ikkinchi bosqichdan o'tgandan keyin kimdir u yoqda endi buni bunga homiylik qiladi. Bo'ldi, uje o'tdi. Buni faoliyat u yoqda bo'ladi, tamam. Bu degani uje aniq ko'rinib turibdi. Bizdan uje ketadigan. Kim biz aytdik, sen aniq bir to'xtamga kelishing kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi. Yo'q, ham yo'qni sen ikkiga bo'lina olmaysan, qanaqa bu? Deganidan keyin bu keyin aniq o'zi bir fikrga kelib, to'xtamga kelib, o'zi shu qarorni qabul qildi. Bizi mana shaxsan bitta maqol bor, daraxt bitta joyda ko'karadi. Ana, bugun daraxt haqida gapiramiz. Biz o'zimiz ham aytdik. Biz o'zimiz ham aytdik, seni hech kim betdan haydagani yo'q, yoki masalan sen bilan adovatga borib urushgan joyimiz yo'q. Tanlov o'zingniki. Karinaga qo'ng'iroq qilib, xola-xol so'rab qo'yamiz. Albatta, men ham qilaman. Hozir. Yo, hozir ular Pattayada-da. Bular olmaydi hozir. Sayohatga ketgan. Oilaviy. Safarda ular. Safarda, mana kecha o'tgan kuni kechikkanda ular. Baxtimizni qarang. Instagram ijtimoiy tarmog'ida video joyladingiz. Kichkina paytingizdagi qo'shiq kuylaganingiz. Necha yoshda bo'lgansiz? Rasm, suratmidi? Endi menga ham Chirchiq shahridan jo'natdi-da menga. 13 yosh. 13 yosh. U 1993-yilda. O'zingizni tanidingizmi? Ha, tanidim. Qarasam, chunki o'g'lim hozir xuddi o'shandaydi. Kserokopiya dedim. Qarasam, Chirchiqdan menga Telegram orqali jo'natdilar. Ma'muriyat. Kimyogar saroyidan. Men jo'natdim. Ularda saqlanib qolgan ekan. Ha, uy qarasam, topishgan. Xursand bo'ldim, xursand bo'ldim. Tanidingizmi o'zingizni boshida? Ha, bu eng katta sahnaga birinchi chiqishim 93-yilda. Rahmatli Aliyev ko'kam bilan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan, Ozarbayjon xizmat ko'rsatgan. Sizlar mening ustozim bo'ladilar. Roshana ham albatta bizni juda ham ko'p O'zbekiston bo'ylab mehribonlik uylarga borib, yordamlashib, ko'p anaqa qilganmiz, konsertlar berib, ularda Mehrjon, Mehrjon degan tashkilotda ularni Pobishki sovetda Galina Tali Melnikov diktor O'zbekiston xalq artistlari Ko'kap Aliyev, Mikhail Genishtein, Mikhail Genish juda ham chiroyli anaqa bo'lganda. Endi Ko'kap Irina o'g'limdan o'tdilar. Bo'ldi. Balki karavanga qiz bola kerak emasdir, nima deb o'ylaysiz kelajakda? Yo'q, kerak. Nimaga siz endi ayol kishi ilhom uchunmi? Faqat archani ko'rsangiz ham qiz erkak, orada nimadir gul bo'lib turish kerak, nimadir boshqaroq rang bo'lib turish kerak. Orasidan sanamgina bitta bo'lsa, lekin gul quriydi archa har doim qishin yozing yashil. Oo,
Koy. Tasannot. Hozir esa Omonomon sahnasiga Karavan guruhi vakillarini taklif etamiz. Premyera tarona bilan. Marhamat. Девчонки сильные и у клуба стенд, где тот город хлебный, жаркий, пыльный, прежний и роскошно щедрый старый мой Ташкент. Ах, Кашгарка, Кашгарка, Кашгарка. Печалиться, вытри свои слезы. Годы пролетели, как одна весна. Юность песню спела, юность прогремела. За нее ушедшую выпьем мы до дна. Ах, Кашгарка, Кашгарка, Кашгарка. Ey rahmat. Shukrimizni bildiramiz. Ajoyib tarona. Bir necha yil ortga qaytaradigan qo'shiq. Albatta. 92-yil desa ham bo'ladi. 92-yil bu qo'shiq paydo bo'lgan. Birinchi ijrosi Rustam Sagdullayev bo'lgan. Aktyor juda ham mashhur aktyor. Astansiya degan film chiqqan o'sha paytlarda o'zbek film. Keyin undan keyin albatta Bo'ri Taxtaxunov ustozimiz bastalab etganlar bu ashula boshqatdan qilingan. Boshqa kuyda. Va bugun u yana qayta jonlandi. Albatta. Bugun esa Karavan ansamblidan mana bu. Rahmat aytamiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Xush kelibsiz. Ijodingizga ko'z tegmasin. O'zingiz aytganingizdek, san'atda shunday bir bog' qoldiringki, bu bog'ni mevalaridan keyingi avlodlar ham o'sha tatib bahramand bo'lsin. Ijodingizga ko'z tegmasin. Baquvvat chinorlarga aylaning. Biz bugun daraxtlar haqida ko'p suhbat qurdik. Dono xalqimizning shunday bir hikmatli so'zlari bor. Yaxshidan bog' qoladi, yomondan dog'. Shunday ekan,
yaxshilar hammamizdan yaxshi bog'lari qolsin. Umrimiz davomida bir dona bo'lsa ham ko'chat ekaylik. Osha qaysi daraxt bo'lmasin, osha yerda unib chiqsa, uning mevalaridan keyingi avlodlar bahramand bo'lsa, duolari bizga yetib keladi. Mana shunday yaxshi hikmatlar bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Aytishadi-yu, inson o'tgandan keyin ham unga xayrli, savobli amallarni keltirib turguvchi o'ziga xos ishlardan biri bu ko'chat ekishdir deyishadi. Chunki osha birgina ko'chatning davomli qismida siz uchun xayrli bo'lgan nechog'lik voqealiklar sizni kutib turibdi. Azizlar, yaxshiliklar hamrohingiz bo'lsin. Yana omon-omon kunlarda, omon-omon dasturda diydorlashguncha xayr. Omon bo'ling.